Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga Sotret kapsulasi haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Demak, Sotret kapsulasi farmakologik xususiyatiga ko'ra, ya'ni ta'sir etishiga ko'ra, yuzdagi toshmalarni yo'qotuvchi va husnbuzarlarni davolovchi dori vosita hisoblanadi. Demak, Sotret kapsulasining qo'llanilishi. Birinchisi, yuzdagi og'ir yo'qolishi qiyin bo'lgan husnbuzarlarni yo'qotishda qo'llaniladi. Bundan tashqari yuzdagi turli xil toshmalar va akneni yo'qotishda va davolashda qo'llaniladi. Endi Sotret kapsulasini qo'llash usuli va dozalar haqida gapiradigan bo'lsak, kuniga 2 marta ovqatlanish vaqtida bitta kapsuladan qabul qilasiz. Endi Sotret kapsulasini qo'llaganda kuzatiladigan nojo'ya ta'sirlar haqida aytadigan bo'lsak, quyidagi nojo'ya ta'sirlar kuzatiladi. Birinchisi, burundan qon ketish, teri quruqligi va shilliq qavatning qurishi, anemiya, dermatit va bosh og'rig'i kuzatilishi mumkin do'stlar. Endi Sotret kapsulasini qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar haqida ma'lumot berib o'taman. Birinchi, preparatga nisbatan yuqori allergik reaksiya bo'lganda qo'llash tavsiya etilmaydi. Bundan tashqari homiladorlik va emizish davrida mumkin emas. Agar siz homilador bo'lsangiz, homilangizga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Emizayotgan bo'lsangiz, emizayotgan bolangizga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bundan tashqari jigarning og'ir kasalliklari va organizmda A vitamini ortiqchaligida va 12 yoshdan kichik bolalarga qo'llash tavsiya etilmaydi. Do'stlar, yana bir bor eslatma, ushbu dori vositasini qo'llashdan oldin shifokoringiz bilan maslahatlashing. Shifokor ushbu dori vositasi sizga bo'ladimi yoki bo'lmaydimi, sizning holatingizga qarab, ya'ni yozib beradi, do'stlar. Shunday qilib, Sotret kapsulasi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang. Salomat bo'ling.